Bugün uşbu şiir bilen boydoqlarga yazdım xat. Uylanışını istagan har yigitga maslahat. Şiirimi adlab yaxshilab quloqqa ilib oling. O'zbek qizin 13 xil toifasin bilib oling. Ko'p yurt kezdim, ko'p shahar, yo'l yurib mo'l yurdim men. O'zbekiston qizlarin 13 xiliga bo'ldim men. Uylanaman desangiz, azim shahar Toshkentdan ko'ngil qo'yib tanlamang 20 dan oshgandan. Buxorodan qiz topay deganlarga maslahat, qo'li gul, chevar, zardoz, zargari bo'lsin faqat. Surxondaryo qiziga ko'nglingiz tushsa agar, sovg'a uchun hozirlang, yaxshi bir ot, bir egar. Yor qilaman desangiz, Qashqadaryo qizini keng yaylovi adirdan izlayvering izini. Navoiylik qizlarga tushsa ko'ngil chog'ingiz, bular sizda xazina va tillodan tog'ingiz. Andijonlik güzel qiz suydim, kuydim demas u. Osh damlashni bilmasa andijonlik emas u. Farg'onalik qizlarning ishqda kuygani o'lsin. Qoshga usma qo'ygani, atlas kiygani bo'lsin. Namangandan sevsangiz olma, anor yib ko'rsin. Hoy xotinjon deganda boribdiman deb tursin. Xorazmning qizlarin shaddodidan qo'ymasin. Mazgingizga emas, lik lazgingizga o'ynasin. Qoraqalpoq qiziga shol ekib berasiz, kerak bo'lsa shahardan o'tov tikib berasiz. Hayolingiz olsa agar sirdaryolik go'zallar har kun baliq yemasa tinchingizni buzarlar. Toq qizi mart va dilbar yolg'on so'zni demas u. Joningiz jiz etmasa jizzaxlik qiz emas u. Samarqandning qiziga tushsa yurak amringiz sidonali nondayin aziz bo'lar umringiz. Shu bilan ado bo'ldi o'lmas shoir so'zlari jondan sevishga arzir O'zbekiston qizlari.